Assalamu aleyküm ve rahmetullah. Namaz peytede tike turgan adam, yani kıyamda turgan adam sacdaga peşanasını koyadigan joyga qarab turadi. Nazari o'sha sacdagohga, peşanasi tegadigan joyga qarab turadi. Ve ko'zini o'sha yerdan uzadigan bo'lsa, İmom Navaviy rahmetullahi aleyhini kitoblarda Riyoz Solihin kitobida keladi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning marhamatlari bor. Ana o'sha paytda ko'zini boshqa yoqqa olib qochsa, shayton o'sha namozning fayzini olib qochadi deganlar hadis sharifda. O'shaning uchun imkon qadar xayol chalg'itmasdan o'sha namoz o'qiyotgan odam tikka turgan paytda sajda qilayotgan joyga nazarini qarab turadi. Va engashganda rukuga borganda esa ikkita başmaldağın arasiga, ya'ni oyog'ining başmaldağı arasiga qarab turadi ruku paytida. Undan keyin at-tashahhudni o'qiyotganda, ya'ni at-tahiyyatu lillahi va salavatu va tayyibatni o'qiyotgan paytda esa to'g'ri ko'kragiga qarab turadi, ko'zining qiri bilan qalbiga qaraydi. Ya'ni boshini burib chap tomonga burmaydi, to'g'ri turadi, lekin ko'zining qiri bilan qalbiga qarab turadi. Ana o'sha tikka turganda, demek sajda qiladigan joyiga, rukuga borganda ikki oyoq boshmaldog'iga, sajdagohi ham ko'zini qiri bilan tushib turishligi kerak o'sha ruku paytida. Va sajdada esa ko'zini ochgan holatda shu burniga qarab turadi, ya'ni burun tekkan joyiga burni ham tegishligi kerak. O'tirganda esa tashahhudda to'g'ri egilib, ko'zini qiri bilan qalbiga, chap tomonga qarab turadi ko'zini qiri bilan. İnşallah namozda nazar solishlik, ya'ni agar mabodo boshini burib qaraydigan bo'lsa, namozda harom amalni qilgan bo'ladi. Agar gavda bilan burib qarasa, namozi fasl bo'ladi, buziladi, boshqa yerda namoz o'qish kerak bo'ladi. Namozda xushu va huzur eng muhimi bo'ladi. Bir odamni payg'ambar alayhisalom ko'p qimirlayotganini ko'rganlarda aytganlarki, "Law khasha'a jawarihu, law khasha'a qalbuhu, la khasha'a jawarihu." Agar shu odamning qalbida qo'rqinch bo'lganda edi, Xudodan qo'rqganda edi, javorihi, ya'ni a'zolari ham qo'rqqan bo'ladi, unaqa qimirlayvermasa deganlar. Demak, qalbda xushu bo'lsa, huzu bo'lsa, huzu shu o'sha jasadni ham qimirlashlikka qo'ymaydi. Bir xillar bor, haligi boshini qashlaydi, kiyimini to'g'rilaydi, har xil haligi harakatlarni qilaveradi, qarab turgan, chetdan qaragan odam bu namoz o'qimayapti deb o'yladi. O'shaning namoz emas deydi ulamolar. Fiqhda ham keladi. Ko'p qimirlayotgan odamning namoz emas. Bir marta, ya'ni namozda bir harakat, bir rukunda bir harakat mumkin. Misol uchun esnash kelib qolsa, chap qo'li bilan o'tirgan holatda bo'lsa, chap qo'li bilan tikatirgan holatda bo'lsa, namozda ichida o'ng qo'l bilan bekitadi. Esnash kelganda og'izni avvalo yopishga harakat qiladi. Yopolmasa, Rasululloh hech qachon esnamaganlar deb xayoliga keltiradi. Unda ham agar esnoq kelsa, unda o'ng tikka turgan odam o'ng qo'li bilan, o'tirgan odam chap qo'li bilan, chap qo'lining kaftining orqasi bilan og'zini bekitadi. Lekin boshqa holatlarda biror joyini qashishadigan bo'lsa, qashiydigan bo'lsa, bitta harakatga mumkin deyiladi. Ikki marta harakat qilsa makruh, uch marta harakat qilsa namozi buziladi deyiladi. Shuning uchun namoz paytida harakatni to'xtatishlik kerak. Ortiqcha harakatlardan saqlanishlik kerak. Shunda namoz bo'ladi inshaalloh. Assalomu alaykum va rahmatulloh. Allohu a'lam.